Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sudlar faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash aholi bilan imkoni boricha ko'proq muloqot qilish maqsadida Toshkent telekanali ochiq muloqotda Odil sudlar turkumidagi ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Jonli efirdagi ko'rsatuvning bu galgi soniga poytaxtimizning Olmazor tumanidagi sud organlari vakillarini taklif etganmiz, demak ular bilan ochiq muloqotimizni boshlaymiz. Dastlab studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlar bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz. Demak, jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tumani sudi raisi Zafar Bobonov, Olmazor tumani ma'muriy sudi raisi Navruz Ashurov, fuqarolik ishlari bo'yicha Shayxontohur tumanlararo sudi raisi Zahriddin To'rayev hamda Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi sudyasi Ulug'bek Suyunovlar bugungi dasturimizda ishtirok etishmoqdalar. Ko'rsatuv avvalida mediatsiya to'g'risidagi qonun va uning mazmun mohiyati haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Demak, mediatsiya to'g'risidagi qonun Qonunchilik palatasi tomonidan 2018-yil 12-iyunda qabul qilindi. Senat tomonidan 2018-yil 28-iyunda ma'qullandi hamda ushbu qonun 2019-yil 1-yanvardan e'tiboran kuchga kiradi. Ulug'bek aka, mediatsiya tushunchasi, umuman bu qonunning asosiy jihatlari haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat. Siz ta'kidlab o'tdingiz, mana 12-iyun 18-yilda qabul qilingan Qonunchilik palatasi tomonidan, Senat tomonidan 28-iyun 2018-yilda ma'qullangan hamda mazkur qonun 2019-yil 1-yanvardan kuchga kiradi. Ushbu qonun 34 ta modda ichiga qamrab olgan, o'z ichiga qamrab olib Etta qonunning asosiy maqsadi mediatsiya sohasida kelib chiqadigan munosabatlarni tartibga solishni belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari ushbu qonun fuqarolik huquq munosabatlarini kelib chiqadigan hamda tadbirkorlik faoliyati bilan kelib chiqadigan munosabatlarni, mehnat nizolariga oid munosabatlarni hamda oilaviy huquq munosabatlarini kelib chiqadigan nizolarga tatbiq etilishi belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari qonunda mediatsiyani asosiy maqsadi, bundan tashqari qonunning mediatsiya nima, mediator nima degan asosiy tushunchalar berib qo'yilgan. Bu mediator, mediatsiya degani bu taraflarni o'zaro kelishish orqali mediator ko'magi ishtirokida nizolarni to'g'ri hal qilish. A mediator esa bu taraflarni o'zaro kelishtirgan va taraflar tomonidan saylangan shaxs hisoblanadi. Bu mediatorlar qonunda ko'rsatib o'tilgan ikki toifaga bo'linadi. Ularni professional va noprofessional mediatorlarga bo'linadi. Bu O'zbekiston professional mediatorlar O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligidan o'quv kursidan o'tgan hamda professional mediatorlar reyestriga kiritilgan shaxslar professional mediatorlar hisoblanadi. A noprofessional mediatorlarga esa uni talablari bor, 25 yoshga to'lgan va mediatorni rozi bo'lgan, olib borishga rozi bo'lgan shaxslar olib borish mumkin. Albatta qonunda cheklashlar bor, kimlar mediatorlar bo'la olmaydi. Bu qonunda aniq ko'rsatib qo'yilgan. Xo'p, mediatorlarni reyestri Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi, Toshkent viloyatlari va Toshkent shahar adliya boshqarmalari veb-saytlarida ko'rsatib o'tiladi. Bundan tashqari Adliya vazirligining O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining rasmiy veb-saytida ham ko'rsatib o'tiladi. Bunda mediatsiyaga keladigan taraflar o'zaro yozma shaklda shartnomalarni umuman tuzib, kelishuvlarni tuzib, mediatorlarni tanlaydi. Unda qanday nizolar ko'rib chiqilishi ularni mediatorlarni tanlash anlari qonunda mukammal ko'rsatib o'tilgan. Ulug'bek aka, tushunishimiz bo'yicha, demak, mediatsiya ishi, ya'ni protsessi bu sudgacha bo'lgan protsess hisoblanadi, to'g'rimi? Mana shu joyda bir jihatga e'tiboringizni qaratmoqchiman. 2019-yil 1-yanvardan e'tiboran mazkur qonun kuchga kiradi. Demak, siz aytib o'tgan professional va noprofessional bo'lgan mediatorlarni o'sha yetkazib berish, o'sha kadrlar sonini deylik, o'sha protsesslarga yetkazib berish qanday kechadi? Bu hali qonun hali kuchga kirmadi. Buni o'zini Adliya vazirligi bo'yicha ro'yxatdan umuman yo'riqnoma ishlab chiqiladi. Bu bo'yicha hali ishlar olib borilmoqda. Mana shu aytganimizdek, endi qonunda aniq ko'rsatib o'tilgan. Alohida tomonda Adliya vazirligi tomonidan aniq qilingan alohida o'quv kurslarini o'tgan shaxs bu ham professional mediator reyestrlangan shaxs bu professional mediator hisoblanadi. Bu o'z asosiy sharti. Buni qonunda shuni ko'rsatib qo'yibdi, nafaqat sudga qadar. Bu sudga qadar ham, sud jarayonida ham o'tda yozib qo'yibdi. Alohida xonaga kirguncha, ya'ni sud qarori qabul qilinguncha qadar ham mediatsiya bo'lishi mumkin. Hakamlik sudida ham xuddi shunaqa belgilab qo'ygan. Sudga qadar sud qonuniga qabul qilinguncha qadar mediatsiya ishlari olib borilishi mumkinligi belgilab qo'yilgan. Ulug'bek aka, mazkur qonun deylik, mana kuchga kirdi ham deylik. Sud jarayonlarida bu qanday yengilliklar beriladi?
Albatta, bu hammamizga ma'lum. Agar mediatsiya qonuni kuchga kirsa, bu sudlarga ancha yengillik bo'laman fuqarolik ishlari bo'yicha, iqtisodiy ishlar bo'yicha. Sababi mediatsiyada taraflar o'zaro kelishish asosida avvalambor mediatsiyalarga, mediatorlarga murojaat qilinadi. Endi mediatsiyalar ko'rib, mediator ishtirokida, ko'magida taraflarni o'zaro kelishtirish uchun mediator mediatsiyani tushunchasi ham shundan iborat. O'zaro kelishtirish, yarashtirish. Bu institut hisoblanadi bir. O'shaning uchun bizlarda ishlar soni ham kamayadi. Lekin u yerda yozib qo'yibdi, ishtirok etgan shaxs bu dalil bo'lib hisoblanmaydi, ya'ni aybini olgan fakt hisoblanmaydi. Mana bunda bu qonun qabul qilinishidan oldin ham bo'lgan. Faqat savdo sanoat palatalarida mediatsiyalar bo'lgan. Unda faqat shu palataga a'zo bo'lgan shaxslar tomonidan murojaat qilinganda mediatsiyalar o'tkazilgan, taraflar chaqirib. Bu qonunda shunday yozib qo'yilibdiki, bu shunchalik ko'proq fuqarolarga mana qilgan, xohlagan shaxs borib, ikki tomon o'zaro yozma shaklda murojaat qilib, mediatsiya o'tkazish mumkinligi. Demak, o'sha tomonlar mediatsiya orqali nobodo kelishib olsa, sud ham bo'lmaydi. Sudga bo'lmaydi, sudga chiqishga hojat yo'q. Hojat yo'q. Tushunarli. Demak, bizni tomosha qilib turgan hamshaharlarimiz hozir ekranlarda namoyish etilayotgan 71-214-1697, 71-214-1698 hamda 71-214-1699 telefon raqamlari orqali bizga savol yoki murojaatlari bo'lsa yo'llashlari mumkin. Shuningdek, muxbirlarimiz Olmazor tumanida lavhalar tayyorlab kelishgan. Hozir dastlabki lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. 2018-yilning 20-avgustida Olmazor tumani mineral suvlar blok postida xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Husniddin Turopovga tegishli Lacetti Gentra rusumli mashina to'xtatilib tekshirilgan. Uning mashinasi polidagi to'shama ostida rangli o'tkir hidli modda borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida olingan va hujjatlashtirilgan. Sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra, rangli o'tkir hidli modda marixuana ekanligi aniqlangan. Bundan tashqari Olmazor tumani ichki ishlar organlari jinoiy qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida giyohvand moddalar iste'mol qilish hamda yetishtirishda gumon qilinib, fuqaro Husniddin Turopovning yashash joyi ko'zdan kechirilganida xonadon omborxonasida bir tup nasha o'simligining ildiz poya bo'lagi aniqlanib, bayonnoma tuzilgan. Shunday qilib, fuqaro o'zining qasddan sodir etgan harakatlari bilan taqiqlangan ekinlarni, ya'ni ko'knor, moyli ko'knor, kannabis o'simligi yetishtirib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 2-qismi A bandida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etgan. Ko'proq sizdan yorabayimchini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi hamda 270-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topib, unga jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismida oylik ish haqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolish shart bilan 2 yil muddatga axloq ushlashlar jazosi tayinlash etildi. Jinoyat kodeksining 273-moddasi 1-qismi bilan ham oylik ish haqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolish shart bilan 2 yil muddatga axloq ushlashlar jazosi tayinlash etildi. Shuningdek, jinoyat kodeksining 9-moddasiga asosan unga tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun tezkor tashkil uchun
Aile iş hakkı 20% davlat daromad hisobi ushlab qolish sharti bilan 3 yil muddatga qamoq jazosi tayinlanishi so'raydi. Dastlabki guvohlarda faqatdan gumondorli shaxs tegishli bo'lgan avtomobilni ya'ni bunda shunaqa holat bo'lmaganki, avtomashinadan qo'lingdan chiqqanligini ma'lumot bor. Mazkur masala qonuniy hal bo'lgan qadar olib borilishi ichki ishlar vazirligining axborot markazi tomonidan saqlash bo'lib saqlanmoqda. Bu holatda noqonuniy plenumiya rahbari ko'rsatmalaridan ko'rsatib o'tilgan inovatorlar gumondor shaxs turib mashinasini o'z yeriga qaytarib berishini bizdan ijro bilan pushaymonligini bundan tashqari faoliyat yordam berganligini va jinoiy ish bo'yicha uni holatni yengillashtiradigan barcha holatlarni inobatga olib sog'ayotgan moddani 80% ko'rsatilgan jazo belgilangan sud tomonlarning muzokaralarini tingladi. Barcha holatlar inobatga olingan holda hukm o'qildi. Turob Husniddin Jo'rabayevich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi, 276-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilsin. Turob Husniddin Jo'rabayevichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan ish haqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlansin. Turopov Husniddin Jo'rabayevichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 1-qismi bilan ish haqining 20% davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlansin. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasiga topshirilgan Lacetti rusumli davlat raqami 01M496BB bo'lgan avtomashina egasi Turopov Husniddin Jo'rabayevichga qaytarilsin. Zafar aka, mana lavhani birgalikda tomosha qildik. Sud muzokaralarida tomonlar bildirgan mulohazalarni inobatga olib hukm chiqardi. Bunda Husniddin Turopovga nisbatan jazo yengillashtirildi deb ayta olasizmi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi hamda 276-moddasining 1-qismida jarima, majburiy jamoat ishlariga jalb qilish, axloq tuzatish ishlaridan tashqari 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash hamda 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazolari ham nazarda tutilgan. Sud tomonidan mazkur holatda Turopovning oilaviy ahvolini, qilmishdan chin ko'ngildan pushaymonligini shuningdek muqaddam sudlangan bo'lsa-da, hozirda sudlanganlik holati tugallanib, uning barcha huquq oqibatlari bekor bo'lganligi sababli sudlanmagan hisoblanishini inobatga olib qonun sanksiyasi doirasida axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlangan. Bunda qonuniy jazo tayinlangan deb ayta olamiz. Zafar aka, mana lavhada ko'rdikki, himoyachi ayblanuvchining mashinasi qaytarilishini suddan so'radi va o'sha ayblanuvchini Lacetti'si o'z egasiga qaytarildi. Qanday holatlarda giyohvandlik bilan aloqador jinoyatni sodir etgan shaxslarga avtomobillar qaytarib berilmaydi? O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 211-moddasida jinoyat qurollarini taqdirini hal qilish tartibi ko'rsatib o'tilgan. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2012-yil 13-dekabrdagi jinoyat ishlari bo'yicha ashoviy dalillarga oid qonunchilikni qo'llash tartibi to'g'risidagi qarorida ham jinoyat qurollarini qanday hollarda davlat egalligiga musodara qilish, qanday hollarda egalariga qaytarish haqida tushuntirish berilgan bo'lib, qonun mazmuniga ko'ra jinoyat quroli o'sha jinoyat sodir etgan shaxsning mulki hisoblangan taqdirda, shuningdek aynan giyohvandlik vositalariga bog'laydigan bo'lsak, giyohvandlik vositalari mana shu jinoyat quroli hisoblangan avtomashinalardan o'sha xufiyona joylarida yashirin tarzda saqlanib tashilgan hollardagina jinoyat qurol sifatida davlat egalligiga musodara qilinishi mumkin. Yana bir savol, agar bir shaxs bir turdagi jinoyatni qayta-qayta sodir etaversa, unga nisbatan yengillashtirish holatlari qo'llaniladimi? Endi qonunchilikda har bir holatga individual yondashilishi lozimligi ko'rsatilgan. Har bitta ish ko'rib chiqilayotganda sudya ichki ishonchiga, shuningdek qonundagi o'sha yengillashtiruvchi, og'irlashtiruvchi holatlarga amal qilgan holda sudlanuvchining shaxsini, oilaviy ahvolini, jinoyat sodir etilishiga sabab bo'lgan omillarni inobatga olgan holda qonuniy bir to'xtamga keladi.
qayta qayta jinoyat sodir etishni o'zi ham qonunchilikda ikki xil turga bo'linadi. Takroran jinoyat sodir etish, shuningdek residiv jinoyat. Ya'ni jinoyat kodeksining 32-moddasida takroran jinoyat sodir etish haqida tushuntirish berilgan bo'lib, bitta bir turdagi jinoyatni ikki va undan ortiq marta sodir etgan va ularni birortasi uchun ham sudlangan bo'lmagan holatlarda bu takroran jinoyat sodir etish hisoblanadi. Agarda ilgari sodir etgan jinoyati uchun jazo qo'llanilgandan keyin yana qayta xuddi shu turdagi jinoyatni sodir etishi bu retsidiv jinoyat sodir etish deb baholanadi va qonun mazmuniga ko'ra bunday holatlarda jazoni og'irlashtiruvchi holat deb baholanishi ham nazarda tutilgan. Keskin choralar ko'riladi, to'g'rimi? Rahmat. Bizda shu turdagi yana bir lavha bor. Hozir mazkur lavhani birgalikda tomosha qilsak-da, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Marhamat. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudi binosida bo'lib o'tgan sud majlisida giyohvandlik vositasi bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish jinoyati bilan ayblangan fuqaro Dilshod Qodirovning ishi ko'rildi. U avval ham giyohvandlik vositalari bilan bog'liq jinoyatlarni sodir etgan. Siz birinchi marta sudlanganingizda 276 ikki. To'g'rimi? Birinchi marta sudlanganingizda sizga nisbatan birinchi marta sudlanayotganingizda, sudlanmaganligingizda, oilaviy sharoitingizga navbat qolib, juda yengil jazo berilganda. To'g'rimi? Undan keyin mana yana jinoyat sodir qilyapsiz, o'ta og'ir jinoyat sodir qilyapsiz. 273 moddasi 5-chi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilyapsiz. Ya'niki o'sha giyohvandlik vositasini o'tkazish, sotish bilan shug'ullanmaysiz. 10 yil 6 oy sizga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi. Endi sizda hozir bu fikringiz bilmasdan degan narsa bu hozir mantiqqa to'g'ri kelmaydi-da. Aynan shu modda bilan siz muqaddas sudlanib, javobgarlikka tortilib chiqqan. Nega buni o'zingizdan o'zingizga tegishli xulosa chiqara olmasdan, yana qasdan jinoyat sodir etishga yo'l berdingiz? O'zim chekayapman. O'zingiz cheksangiz, biror bir joyda ro'yxatda turasizmi? Asab ruhiy kasalliklar shifoxonasida yoki giyohvandlik narkologiya dispanserlarida ro'yxatda turasizmi? Yo'q, turmaysiz. Necha demak iste'mol qilib kelasiz? Bilmayman. Hozir ham iste'mol qilasizmi? Yo'q. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudi binosida bo'lib o'tgan sud majlisida tomonlarning muzokaralari tinglandi. Hurmatli sud, Qodirov tomonining ushbu jinoyatni sodir etganligi ana hozir guvohi bo'lib o'zining sodir etgan jinoyatiga iqrorligi, pushaymonligi, lekin ko'rsatib bergan ko'rsatuvlardan tashqari jinoyat ishida hozirgina taftish qilingan hujjatlar, ya'ni o'sha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan bildirilgan bildirgi, to'plangan hujjatlar, guvohlarning ko'rsatuvlari, sudlanuvchining o'zining ko'rsatuvlari, ekspertiza xulosalari va boshqa dalillardan o'z tasdig'ini to'liq topgan. Yuqoridagi asoslanib Qodirov Dilshodbek Mo'minovichni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topib, unga ushbu modda sanksiyasi doirasida yana 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashingizni so'rayman. Sud tomonlarni eshitgan holda hukm o'qidi. Qodirov Dilshodbek Mo'minovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi B bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib topilsin. Unga Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi B bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 1 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni qattiq tartibli kanallarda o'tash belgilansin. Jazo muddati 2018 yil 19 noyabr kunidan boshlab hisoblansin. Qodirov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 224-moddasiga asosan 1 kun qamoqda saqlanganligi inobatga olinib, tayinlangan jazodan 1 kuni o'talgan deb hisoblansin. Qodirovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 76-moddasini qo'llab, jazoni o'tash jarayonlarida narkomaniyada, xususan nashaga qarshi majburiy davolanish choralari qo'llansin. Qodirovga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi o'zgartirilib, darhol sud zalidan qamoqqa olinsin. Zafar aka, agar adashmasam, qonunchiligimizda bir turdagi jinoyatlarni qayta sodir etgan shaxslarga nisbatan 3 yildan kam bo'lmagan ozodlikdan mahrum qilish jazosi ko'zda tutilardi. Bu jinoiy ishda qonunchilikda belgilanganidan kam muddat berilishini qanday izohlaysiz? Chunki fuqaro xulosa chiqarmayapti avvalgi ishlaridan. To'g'ri e'tirof etdingiz, Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismida 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash, shuningdek 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazolar nazarda tutilgan.
ushbu lavhada qayd etilgan shaxsga oid jinoyat ishiga to'xtaladigan bo'lsak, bunda o'sha sud tomonidan giyohvandlik vositasining turi, ya'ni marixuana giyohvandlik vositasi ekanligi, uning grammi 2.3 gram giyohvandlik vositasini o'zi iste'mol qilish maqsadida saqlab yurgan holatda jinoiy javobgarlikka tortilyapti. Shu sababli sud bu shaxs muqaddam 2 marta xuddi shu turdagi jinoyatlarni sodir qilganligi uchun ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tab chiqqan bo'lsa-da, yana o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan qayta jinoyat sodir etganligi uchun uni axloqini ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa yengilroq jazoni tayinlash yo'li bilan tuzatish mumkin emas degan qat'iy to'xtamga kelgan holda ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinlash haqida to'xtalingan. Biroq oilaviy sharoitini inobatga olgan holda, shuningdek muqaddam garchi sudlangan bo'lsa-da, hozirda qilmishidan yana pushaymonligini ham inobatga olib, Jinoyat kodeksining 57 moddasida nazarda tutilgan yengillashtiruvchi holatlar qo'llanilgan holda 1 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlash haqida to'xtamga kelingan. Zafar aka, qarangda, jazoni misol uchun jazoni o'tab ham chiqdi deylik mazkur fuqaro. Keyingi safar yana u qayta mana shu turdagi jinoyatni sodir etsa, uning yana oilaviy sharoitini inobatga olib, biroz kamroq muddat beriladimi? Qanday baholaysiz? Menimcha bu yo 3-chi yo 2-chi jinoyati bo'lsa kerak fuqaroni. To'g'ri. Aynan mana shunday holatda amaliyotga nazar soladigan bo'lsak, birinchi marta xuddi shu holatda jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan avvalambor boya e'tirof etganimdek, har bir holatga sud individual yondashiladi. Birorta bir jinoiy ishni yoki jinoyat sodir etgan shaxsni taqdirini hal qilishda boshqa bir jinoyat ishi bilan solishtirib ko'rib bo'lmaydi. Har bir holatga individual yondashilishi lozim. Birinchi marta jinoyat xuddi shu turdagi jinoyatni sodir etgan shaxsga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar qo'llanilishi amaliyotda ko'p uchraydi. Bu holatda esa shaxs muqaddam sudlanib, jazo o'tib chiqqandan keyin ham xulosa qilmaganligi uchun ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanyapti. Biroq jazo me'yorini belgilashda sud o'sha qonunda nazarda tutilgan yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda qonunda qonun sanksiyasida nazarda tutilgan ozodlikdan mahrum qilish jazosining eng kam miqdordan ham kamroq miqdorda ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlash to'g'risida to'xtamga kelingan. Tushunarli. Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlari orqali ham savollar kelib tushmoqda. Men dastlabki savolni o'qib eshittiraman. Demak, Shayxontohur tumani Samarqand Darboza ko'chasi 170 uydan savol yo'llangan. Birinchi turmushimdan 2 ta farzandim bor, ikkinchi turmushimdan ham 2 ta farzandim bor. Birinchi turmushdagi farzandimga to'laydigan aliment miqdorini kamaytirsa bo'ladimi deya savol yo'llayaptilar. Menimcha bu kuyov boladan savol bo'lsa kerak. Marhamat. Zahiriddin aka, nima deysiz? Haqiqatan ham mazkur qoidalar O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksida tatbiq munosabatlar o'sha tartibga solingan Oila kodeksi qoidalariga ko'ra o'sha aliment to'lovchi qarzdor haqiqatan ham o'sha bir necha xalqaro qaror yoki bir necha o'sha sud qarorlariga asosan aliment to'layotgan, bunda shu haqiqatan qonunchilikda belgilangan aliment miqdori me'yoridan ortiq aliment to'lanayotgan holatlarda sudga murojaat qilib, aliment miqdorini kamaytirish haqidagi da'vo ariza bilan murojaat qilish huquqiga ega bo'ladi. Sud bunda ko'rib chiqib, haqiqatan agar o'sha qonunchilikda belgilangan o'sha me'yordan ortiq miqdorda aliment to'lanayotgan bo'lsa, aliment miqdorini tegishli tartibda kamaytirish haqida qaror qabul qilishi mumkin bo'ladi. Agarda mana shu savolni aksini o'sha 2 nafar farzandning onasi bersa-chi, Zahiriddin aka, o'sha bizga to'lanayotgan aliment miqdori kamayib ketyapti degan mazmunda. Buni ham haqiqatan oila qonunchiligimiz tartibga solib qo'yibdi, ya'niki o'sha undiruvchi aliment miqdori haqiqatan ham o'sha kam to'lanayotganligi yoki boshqa o'sha oilaviy moddiy o'sha holatlari haqida o'sha tegishli ma'lumotlarni agar taqdim qilib sudga murojaat qiladigan bo'lsa, agar sud o'sha holatni kelib chiqib, haqiqatan qarzdorning holati, undiruvchining holati umuman voyaga yetmagan o'sha manfaatdan kelib chiqib, sud aliment miqdorini oshirish haqida qaror qabul qilishi mumkin. Tushunarli.
Yunusobod tumani Ezgulik ko'chasi 1-tor 6-chi uydan savol kelyapti. Endi bizni tomosha qilib turgan fuqarolar ko'p. Shuning uchun ham Yunusobod tumanidagi savolni o'qiyapman. Bir emas, ikkita savol. Demak, notarial oldi sotdi shartnoma bo'lgan, uy sotgan odamni sudga chaqirishgan. Oldi sotdi shartnoma qanday huquqga ega? Shartnomani sudyalar bekor qila olishadimi? Bu birinchi savol. Ikkinchisi, sudya otpuskaga chiqqach, ya'ni mehnat ta'tiliga chiqqach o'rniga odam qo'yiladimi yoki ishni boshqa sudyaga berishadimi deya savol yo'llayaptilar. Marhamat, birinchi savol. Birinchi savolga agar javob beradigan bo'lsam, haqiqatan o'sha fuqaroni savoli, fuqaro o'sha oldi sotish shartnomasi yuzasidan nizo kelib chiqqan taqdirda aslida olib qaraydigan bo'lsak, oldi sotdi umuman shartnomalar o'sha agar tasdiqlanishiga qarab deylik, o'sha notarial tartibda tasdiqlandimi, oldi sotish shartnomasi tomonlari o'zaro kelishgan holda o'sha qanaqa tartibda tuzilgan bo'lsa, xuddi o'shanaqa tartibda bekor qilish masalasida kelishuvga erishishlari mumkin. Agar haqiqatan taraflar o'rtasida, o'sha tomonlar o'rtasida nizo kelib chiqadigan bo'lsa, aynan oldi sotdi shartnomalarini bekor qilish yoki bo'lmasam haqiqiy emas deb topish masalasida tegishli o'sha manfaatdor shaxs sudga murojaat qilinganda bu masalalar sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Umuman zahridan aka, mana endi ochig'ini aytish kerak, so'nggi paytlarda fuqarolar o'rtasida o'sha uyga bo'lgan talashish kabi bir sud ishlari ko'payib ketyapti-da. Mana shu sud ishida aynan notarius tasdiqlab bergan hujjatning o'rni qanday? O'shaning kuchi qanday sud protsessida? Haqiqatan o'rinli savol bo'ldi. Hozirda o'sha amalda, ya'ni 2018 joriy yilning 1-apreldan kucha kirgan fuqarolik protsessual qonunchiligimiz normalarida aynan o'sha notariuslar tomonidan tasdiqlangan o'sha bitimlarni aynan sud ish ko'rib chiqishda qanaqa qaysi darajada o'sha dalil sifatida e'tirof etilishi mumkinligi e'tirof etildi. Ya'niki o'sha sud tomonidan, notarius tomonidan o'sha tasdiqlangan bitimlar dagi holatlar, faktni sud takroran isbotlash talab qilinmaydi. Ya'ni o'sha notarius tomonidan tasdiqlangan bitim agar haqiqatan u bitim yuzasidan nizolashilmagan kuchida bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha fakt yuzasidan dalil sifatida e'tirof etiladi. Rahmat. Navruz aka, murojaatning ikkinchi qismini sizga bermoqchiman. Faraz qiling, mana sud ishini ko'rib chiqayapsiz, lekin mehnat ta'tiliga chiqib qoladigan bo'ldingiz. Mana shu sud ishini boshqa sudyaga berasizmi yoki bu qoldirib turiladi ma'lum bir muddatga? Mehnat ta'tilini o'ta bo'lguncha. Sudya ishni ko'rish jarayonida agar mehnat ta'tiliga chiqadigan bo'lsa, har xil turdagi ishlar bor. Mana fuqarolik ishlari, jinoyat ishlari bo'yicha to maslahatxonaga yoki alohida xonaga kirgunga qadar otpuskaga chiqadigan bo'lsa, ishni ko'rib chiqish muddatlari bo'ladigan bo'lsa, sudya ishni bildirgi orqali boshqa sudyaga o'tkazib berishi mumkin. Keyin savolning ikkinchi qismi bor. Sudya agarda mehnat ta'tiliga chiqadigan bo'lsa, o'rniga boshqa sudyani tayinlash mumkinmi? Agarda ishlar bir sudyadan ikkinchi sudyaga o'tadigan holatlar, bu alohida holat. Agarda o'sha sud bir tarkibli sud bo'ladigan bo'lsa, bu sud sudning sudyasi yoki raisi mehnat ta'tiliga chiqadigan bo'lsa, bunday holatlarda tegishli sudlarda malaka hay'atlari bor. Malaka hay'atlarining qarori bilan o'sha sud boshqa bir sudning sudyasiga yoki raisiga vaqtincha shu sudning raisi vazifasini bajarib turish yuklatilishi mumkin. Shu o'rinda yana bir shaxsiy savolda endi, misol uchun fuqarolar meni ishimni u sudya ko'rsin, meni ishimni bu sudya ko'rsin deb sudya tanlash ham mumkinmi? Bunaqa vakolati yo'q. Shaxslarni sudyani tanlash vakolati yo'q. Hozirgi kunda sudlarda e-sud elektron hujjat programmasi dasturi mavjud. Dasturga har qanday ish elektron tarzda kiritiladi. Shundan so'ng elektron tanlash tugmasi bosiladi. Kompyuter qaysi sudyani tanlasa, o'sha sudya o'sha ishni ko'rib chiqadi. Tushunarli. Demak, fuqaroning taqdirini kompyuter hal qiladi. Qaysidir ma'noda. Bu ma'noda kompyuter hal qiladi. Ishlarni ko'rib chiqishda odillik, ya'ni bir sudyani ish hajmi ko'p bo'lib ketmasligi, boshqasida kam bo'lib qolmasligi inobatga olgan holda teng taqsimlash maqsadida kompyuterda tanlash nima qilinadi? Boshqa holatda sudyani ishni ko'rib chiqmaydigan holatlari bor. Sudyani o'zini o'zi rad qilish yoki sudyaga nisbatan radlar berish tartibi mavjud. Qaysiki holatda sudya
o'sha ishni ko'ruvchi taraflarga qarindosh bo'lsa, ishning keyingi taqdiridan manfaatdor bo'lsa yoki shu ishni muqaddam ko'rib chiqqan bo'lsa, bu ishni ko'rib chiqishda o'zi qatnasha olmaydi. Bunday holda o'zini o'zi rad qilishi mumkin yoki taraflarning rad qilish to'g'risidagi arizalarga asosan sudya alohida xonaga, maslahatxonaga kirib, o'zini o'zi rad qilib, boshqa sudya ko'rib chiqish holatlari bo'ladi. Tushunarli, rahmat. Chilonzor tumani 9-mavzelik 2-uydan savol kelib chiqqan. Demak, men Jizzaxdan Toshkentga 11 yil avval kelin bo'lib kelganman. Qaynukam meni doimiy ro'yxatga qo'ymayapti. Shifokorman, hech qayerda ishlolmayapman. Propiskam yo'qligi uchun fuqarolik sudiga murojaat qilsam, ishimni ko'rib chiqa olishadimi deya savol yo'llayaptilar. Menimcha, mana shu kelin qonuniy nikohdan o'tgan. Qonuniy nikohdan o'tgan sababi bu savolni bekorga bermayapti-da. Qonuniy nikohdan o'tgan bo'lsa-da, o'sha doimiy ro'yxatga o'sha kuyov tomonining oila a'zolari kiritmayapti. Masalan, mana shu. Bu savolga agar javob beradigan bo'lsak, haqiqatan ham amaldagi qonunchiligimizga ko'ra fuqarolarni ro'yxatga qo'yish, ro'yxatdan chiqarish masalalari ichki ishlar idoralariga tegishli, ya'ni o'sha ichki ishlar boshqarmalarining o'sha migratsiya fuqarolarini rasmiylashtirish bo'limlari bu masalada o'sha vakolatlari doirasida murojaatlarni ko'rib chiqadi. Agar o'sha ro'yxatga qo'yish masalalarida o'sha fuqaroning agar o'zining huquqi buzilgan deb o'sha agar rad bo'limlar tomonidan rad javob beriladigan bo'lsa, bu kabi nizolar ommaviy huquqiy munosabatdan kelib chiqishi munosabati bilan ma'muriy sudlarga murojaat qilishi lozim bo'ladi. Zahriddin aka, endi oddiyroq qilib aytganda, er xotin bitta uyda yashash huquqiga ega-da, bu menimcha oila kodeksida ham belgilab qo'yilgan, to'g'rimi? Lekin mazkur kelinni qaynukasi kiritmayapti. Ushbu kelin masalan fuqarolik sudiga borib, o'zini qaynukasini ustidan bir da'vo arizasini yozib murojaat qilsa bo'ladimi? Fuqaroning huquqi uyga kiritish haqida haqiqatdan foydalanish huquqi o'sha oldin yashaganligi foydalanish huquqi shakllangan bo'ladigan bo'lsa, o'zining huquqini talab qilish maqsadida uyga kiritish masalasida fuqarolik sudiga murojaat qilishi mumkin. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, bizda ma'muriy ish bilan bog'liq lavha ham bor. Marhamat, mazkur lavhani birgalikda tomosha qilamiz, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Ma'muriy ishlar bo'yicha Olmazor tuman sudida bojxona yuk deklaratsiyasini to'ldirish tartiblarini buzgan shaxsga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik ishi ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 227-22-moddasining 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan Abduxalilov Abdulloh Abdug'ani o'g'liga oid ma'muriy ishni ko'rib chiqish boshlaymiz. Qani o'zingizga nisbatan to'ldirilgan ma'muriy bayonnoma bo'yicha fikringizni bayon qilsangiz, holat bo'yicha. Aslida kontrakt belgilandi. Bizda IDN raqami 3 ko'rsatilganda, aslida IDN raqami o'chirilgan ekan-da. Xullas kontraktni o'chirib, 4-chi raqamni IDN qilishgan ekan. Tipga egasi. Tadbirkor. Bagi u eski IDN raqamni tashlab qo'ygan, demak, kontraktda ichida bo'lgan raqam va uni o'sha raqamni bo'ylaganmanda, o'sha bojxona deklaratsiyasiga kiritgan. Kelgan o'sha bojxonaga taqdim etganimdan keyin ularda o'ziga dasturim bor. Ko'rishdi. O'tdi, ko'rinmagan. U narsa kelgan, surishtirib so'rasam, o'sha IDN raqami oxirgi 4 ta raqami 3 emas, 4 ekan. Keyingi nomni qo'ygan ekan, xullas sababi o'sha. Keyin uni men boshqatdan registratsiya deyiladi, uzan qilinmasdi, boshqatdan qilingan o'sha protokol bo'lib, o'sha ma'muriy javobgarlik ushbu IDN raqamini noto'g'ri ko'rsatganligingiz bojxona to'lovlarini undirishga ta'sir qilganmi? Ta'sir qilmagan, ha? Sud mavjud holatlarni, tegishli idoralar taqdim etgan hujjatlarni inobatga olgan holda qaror qabul qildi. Sizni ushbu qoidabuzarlikni sodir qilganligingiz bildirgi, ish bo'yicha tuzilgan dalolatnoma, o'zingizni tushuntirish xatingiz, ma'muriy bayonnoma hamda ish bo'yicha to'plangan boshqa hujjatlarni o'z tasdig'ini topgan. Ish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 309, 310, 311 moddalarini qo'llab qaror qilaman. Ehid Group MCJ bojxona rasmiylashtiruvi bo'yicha mutaxassisi Abduxalilov Abdulloh Abdug'ani o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 227-22-moddasining 2-qismida ko'rsatilgan
huquq buzarligini sodir etgan deb topilsin. Abduxalilov Abdulloh Abdug'ani o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 227-22 moddasining 2 qismi bilan eng kam shaxsni 3 barobar miqdorda, ya'ni 557 900 so'm jarima jazosi tayinlansin. Navro'z aka, mana sud jarayonida IDN degan bir so'zlarni yig'indisi tilga olindi. Shu o'rinda bir savol, o'sha IDN o'zi nima? Undagi 3 yoki 4 sonlar nimani anglatadi? Dastlab shunga bir oydinlik kiritib ketdim. To'g'ri savol berdingiz. Haqiqatda sud jarayonida IDN raqami degan jumla ishlatildi. Bu shartnomani identifikatsion raqami degan ma'noda qisqartma so'z tarzida yozilgan, bojxona organ xodimlari tomonidan shunaqa so'z ishlatiladi. Bu shartnomani identifikatsion raqami. Bojxona yuk deklaratsiyasida endi 54 ta grafa to'ldirilib chiqish kerak. Shunda shartnomalarni ham identifikatsion raqamini qo'yadigan grafasi bor. Bunda shartnomalarda 27 ta raqam bo'ladi. Bu holatda hozir shartnomani oxirgi 3 raqami o'rniga 4 raqami belgilab o'tilgan. Shartnomaning turlari ko'p. Import shartnomasi, eksport shartnomasi, konsignatsiya shartnomasi va boshqa shartnomalar bor. Bu yerda 3 raqamning o'rniga 4 qo'yilganda, demak, import shartnomasi emas, eksport shartnomasini ro'yxatga o'tib ketishi mumkin yoki boshqa chislodagi shartnomaga o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun bu yerda bojxona yuk deklaratsiyasini to'ldirayotgan har bir mutaxassis har bir raqamni to'g'ri kiritish kerak. Shuning uchun har bitta raqam bu yerda shartnomani o'zini qaysi kundagi, qaysi shartnoma, qaysi tovarni olib kelayotgan shartnoma har bir holatini to'g'ri aniq belgilab beradi. Rahmat. Zafar aka, sizga bir savol. 2017-yilning kuzida Olmazor tumani Beshqo'rg'on mahalla fuqarolari yig'inida istiqomat qiluvchi oilaning bir emas, 3 nafar voyaga yetmagan farzandi ketma-ket vafot etgani haqidagi xabarlar, o'zingiz yaxshi bilasiz, ijtimoiy tarmoqni larzaga soldi, oddiy qilib aytganda. Joriy yilning 24-oktyabr kuni shu ish bo'yicha sud hukmi o'qildi. Aytingchi, bu yerda kimlar aybdor deb topildi va ularga qanday jazo qo'llandi? Haqiqatan ham o'sha 3 nafar opa singil Qosimovalarning zaharlanib vafot etishi bilan bog'liq jinoyat ishi sud tomonidan ko'rib chiqilib, tegishli qaror qabul qilindi. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha Olmazor tumanidagi 20-chi oilaviy poliklinikaning umumiy amaliyot shifokori vazifasida ishlagan Adilova hamda Respublika ilmiy amaliy pediatriya ilmiy tekshirish markazi qabulxonasining vrachi To'laganovlar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 116 moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilib, ularga nisbatan qonun sanksiyasi doirasida ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlandi. Bundan tashqari, sud jarayonida aniqlangan holatlardan kelib chiqib, opa singil Qosimovalarning o'sha 2 nafarini o'limiga sababchi bo'lgan holatlar deb o'sha Uchtepa tumanidagi yuqumli kasalliklar shifoxonasining ayrim vrachlarining harakatlarida ham o'sha beparvolik, kasbiga nisbatan loqaydlik holatlari bor degan to'xtamga kelinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 417 moddasi tartibida mazkur shaxslarning harakatlariga huquqiy baho berish maqsadida Toshkent shahar prokurori nomiga taqdimnoma kiritildi. Shu bilan mazkur jinoiy ish yopildi, to'g'rimi? Hozirda mana sudga aybdor deb e'tirof etilib chiqarilgan shaxslarga o'sha 2 nafar shaxsga nisbatan qismi bo'yicha jinoyat ishi ko'rilib, qonuniy yechimini topdi. Bugungi kunda sud hukmi qonun kuchiga kirgan. Biroq sudda aniqlangan holatlar bo'yicha sudning fikriga ko'ra o'sha boya e'tirof etganimdek, o'sha yuqumli kasalliklar shifoxonasini ayrim vrachlarining harakatlarida ham o'sha beparvorlikka oid jinoiy harakat bor degan to'xtamga kelinib, bu qismini o'sha tegishli tekshiruv harakatlarini olib borish prokuratura idoralariga xabar qilindi. Bu qism bo'yicha dastlabki surishtiruv tergov jarayonlari yakuniga ko'ra bir to'xtamga kelinadi. Tushunarli. Hurmatli teletomoshabinlar, 21 noyabr kuni, ya'ni kecha telekanalimizda efirga uzatilgan ochiq muloqot ko'rsatuvida foydalanilgan tabiiy gaz uchun to'lov masalasida bir fuqaro duch kelgan muammo haqida lavha efirga uzatilgan edi. Bu bo'yicha Toshkent shahar bo'yicha
Bu bo'yicha Toshkent shahri hududiy gaz ta'minoti filiali mas'ul xodimining javobi olindi. Ya'ni kechagi ochiq muloqotda javobdan yana savollar kelib chiqqan uchun xuddi mana shu masalaning huquqiy jihatlarini bugungi dasturimizga olib chiqishga qaror qildik. Marhamat, hozir 21 noyabr kuni efir uzatilgan ochiq muloqot ko'rsatuvidagi parchani tomosha qilamiz. Marhamat. Tasvirga olish ishlarini olib borar ekanmiz, bu yerga kelib ishini bitira olmay sarson bo'lib yurgan fuqaro dardini aytib qoldi. Где-то в 12 году, начиная с 10 по 12, мы сделали госповерку счетчиков. Когда мы пришли, хотя счетчики наши со дня заселения были уже установлены. Когда мы пришли на госпроверку, нам сказали, ваши счетчики не подойдут, так как они старого типа, вам надо менять. И насчитали очень огромную сумму. В то время не могла это сделать. Они мне предложили перейти на средний тариф, по среднему на человека. Я так и сделала. Мне выходит по 600 тысяч долгу и где-то по 200, по 300 тысяч пеня. Мама умерла в 2004 году. И начисляет маму, которая умерла в 2004 году, уже форма 17 там есть. Здесь еще человек умер, здесь почему начисляете? Брат умер тоже в 2004 году, на него вдруг тоже в 2009 году стало начисление. Я говорю, как это так, человек уже 15 лет, его нету. Он мне вот так нагло, оператор сидит и говорит, женщина, ты будешь платить. Фукаро, созыдан малым более аптеки. Fuqaro 16-yilda 15 yil o'tgandan keyin 16-yilda oila a'zosini olamdan o'tganligi haqida ma'lumotni taqdim etyapti. Ya'ni 16-yilda, xolanki 15 yil 14 yil o'tib ketgandan keyingina sababi shunda aytishi bo'yicha и то мы выявили, что когда вы нам предъявили долг dedi. Ya'ni siz bizga da'vo qilganingizdan so'nggina biz bildik dedi. Iste'molchining huquqlari bo'lgan o'z navbatida majburiyatlari ham bor. Iste'molchining majburiyatlariga oila a'zolarini soni o'zgarganda, ya'ni ko'chganda yoki biron bir muddatli biron bir yerga ketganda yoki boshqa holatda o'lim holatlarida belgilangan tartibda bir oy muddatda ta'minot korxonasini ogohlantirish kerak. Bir oy muddatda iste'molchi ma'lumotnomani taqdim etgan kundan boshlab, rasman taqdim etgan kundan boshlab iste'molchiga unga nisbatan hisob kitob o'zgaradi. Taqdimnoma ma'lumotnomani taqdim etilgan kundan boshlab, ha, avvalgi muddatlarga qayta hisob kitob amalga oshirilmaydi. Zahriddin aka, savolim sizga. Avvalo aytib o'tish kerakki, bu yerda fuqaroning ham qaysidir ma'noda aybi bor. U ma'lumotni o'z vaqtida taqdim etmagan. Katta miqdorda qarzdorlik yuzaga kelgandan so'ng hujjatlarini ko'tarib o'sha gaz idorasiga borib ma'lumotlarni o'rganyapti. Bu yerda bizni qiziqtirayotgan savol shundaki, hayotda umuman 15 yildan beri yo'q bo'lgan odamga to'lanishi mumkinmi? Haqiqatan mana hozir lavhani ko'rdik. Lavhada iste'molchining haqiqatan huquqi buzilganligi holatidan o'sha gaz ta'minoti tashkiloti mas'ul xodimlarining ham javobini eshitdik. Haqiqatan ham mazkur masalalar umuman qonunchiligimizda o'sha fuqarolik kodeksidan tortib bir qator qonunlar, ya'ni energiyadan oqilona foydalanish to'g'risidagi xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatining shartnomaviy huquqiy bazasi, iste'molchilarning huquqini himoya qilish to'g'risidagi qonun, umuman yana bir qator qonun hujjatlari, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining joriy yilning 12-yanvardagi 22 sonli qarori bilan tasdiqlangan tabiiy gazdan foydalanish qoidalari bilan mazkur munosabatlar tartibga solinadi. Hozir shu holatdan ko'rdikki, lavhadan o'sha fuqaro o'zini o'sha huquqi buzilganligi vajini keltirib turibdi. Ham tashkilot xodimlarining ham javoblarini eshitdik. Buna holatda o'sha har bir shaxsga sud orqali himoyalanish huquqi kafolatlanadi. Mazkur o'sha huquqidan foydalangan holda fuqaro o'sha sudlarga iste'molchi sifatida o'sha huquqlari buzilganligi holat yuzasidan murojaat qilinsa, albatta sudda bu masala atroflicha ko'rib chiqiladi. Buni demak fuqarolik sudiga murojaat qilish lozim, to'g'rimi? Yo'q, iqtisodiy sudgami? Bu masalalar agar fuqaro bo'ladigan bo'lsa, fuqarolik sudiga, yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy sudga. Ya'ni bitta narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bularni o'zini qoidasida ham shunaqa bor. Faqat bu holatda fuqaroni aybdor deb topib qo'yish kerak emas. Sababi bular qoidalarda ham gazda ham, elektr energiyada ham, sovuq suv, issiq suvda ham ularda belgilab qo'ygan, har oyda, har kvartalda inspektorlar joylarga chiqilishi shart.
لیکن بیلگیلاب کولگان. بهت 14 سال بیر راز اگر اشلمت کن بوسه، پریبار اشلمت کن بوسه، آدم باشه که جان باشه خصوبل نت کن بوسه، اون ده خالات ده بارب، چویده خر چویده، بولار تکشیر شرط بارب، اینسپکتور تماندن. یعنی اون یه تا فرم آر کلی خان تکشیر بله. اوشان دیم بارگنده مثلا خر، بندن کورن ترپ که 14 سال دوام ده، او یکی چیکن بار میگن. اداره دن گاز اداره دن چیکن بار میگن. بارسه، اولار بیشش که 6 شخص صورت کنیم سه یدیگلر شوند چکار بیاد اونم حق نگوه خونم انتخاب کنم اما شکش حالا اون وفات دیت بیت شونه قایدلرم بار بیاد دیمک اش مرابط تو من گاز اداره است خادم نرنی کم این عیب یوغم است چنارلی دیمک سوزی امروز گورن اتلاعات تلفن رقم نر آرکالی که چیکن سوالرگه وقت اجرت امروز یهش نباد تو من نورگان کوچه‌ساز معرفت مخلص 90 اویدن سوال کلی اپت سودلن گنلیگیم نه آلب تشلش یوشن مراجعت کلی گندم نه چیکن دوام ده کورب چکلادم 266 ماده برای چه قسم بلند جنایت اشی کورل گن 66 قسم برای چه ماده از گساسان یارش گنلیگی مناسبت بلند حرکتتن توگتل گن زفرکه سودلن گنلیگیم نه آلب تشلش باید چه مراجعتتن کورن ترتکی دیمک بون شخص sudlanmagan u o'sha jinoyat kodeksining 66-1 moddasi asosida taraflar o'zaro yarashganligi munosabati bilan javobgarlikdan ozod qilingan va bu shaxsga nisbatan yuritilgan jinoyat ishi harakatdan tugatilgan. Bu shaxsning hozir amaliyotimizda uchrab turibdi. O'sha amnistiya aktiga asosan jinoyat ishi harakatdan tugatilib, javobgarlikdan yoki jazodan ozod qilingan hollarda ham yarashuv asosida o'sha javobgarlikdan ozod qilingan hollarda ham fuqarolarimiz sudlarga o'sha sudlanganlik holatini olib tashlash haqida murojaatlar qilishmoqda. Bunday holatda biz yozma ravishda fuqarolarimizga tushuntirish beryapmiz. Ya'ni jinoyat kodeksida nazarda tutilgan qoidalarga ko'ra sudlanganlik faqat jazo tayinlangan ayblov hukmi qonuniy kuchga kirgandagina huquqiy ahamiyatga ega. Mana shunday holatda ya'ni shaxs sudlangan hisoblanadi. Jazodan yoki javobgarlikdan ozod qilingan hollarda shaxs sudlangan hisoblanmaydi. Shu sababli hozirda mana shu murojaat qilgan fuqaroga bemalol aytishimiz mumkin, sudlanmagan hisoblanadi. Endi haqiqatda sudlangan shaxslar tomonidan ham o'sha sudlanganlik holatini olib tashlash to'g'risida sudlarga murojaat qilinganda bu murojaatlar 15 kun ichida ko'rib chiqilib fuqaroga sudlanganligini olib tashlash yoki uni murojaatini rad etish to'g'risida tegishli javob berilishi lozim bo'ladi. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga o'rnatilgan telefon orqali aslida ko'plab savollar kelib tushmoqda. Dasturimizga ajratilgan vaqt yakuniga yetib borayotganligi bois yo'llangan barcha savollarga to'g'ridan-to'g'ri efir orqali javob bera olmagan bo'lsak-da, ushbu murojaatlarni ko'rsatuv yakunlanganidan so'ng sudyalarimizga ya'ni ishtirokchilarimizga beramiz. Ular albatta ko'rib chiqib sizning murojaatingizga javob qaytarishadi degan umiddamiz. Eslatib o'taman ochiq muloqot odil sudlov ko'rsatuvining navbatdagi soni 6-dekabr kuni yana efirga chiqadi. Unga Sergeli tumanidagi sudlar raislarini taklif etganmiz. Agar sizda Sergeli tumani sud organlari faoliyatiga doir savollar yoki murojaatlar bo'lsa, ularni hozirdanoq ijtimoiy tarmoqdagi 704-1788 telefon raqamlari orqali bizga yo'llashingiz mumkin. Demak, keyingi muloqotda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.